Assalomu alaykum aziz bolajonlar. 5-sinfda matematika darsini boshlaymiz. Darsga tayyorlanib olgan bo'lsangiz, bugungi mavzuni yozib oling. O'nlik kasrlarni ko'paytirish. Mavzularni takrorlashda davom etamiz. O'nlik kasrlar qanday ko'paytiriladi? Eslab olingchi, o'nlik kasrlarni ko'paytirish uchun virgullarga e'tibor bermay, xuddi natural sonlarni ko'paytirgandek ko'paytirib olamiz. Keyin esa ko'paytuvchilarda virguldan keyingi sonlarni, raqamlarni sanab, ularni ko'paytmadan o'ng tomonidan ajratib qo'yamiz. Buni misollarda ko'rib chiqamiz. Masalan, 1.1415 ni ko'paytiramiz 3.6 ga. Xuddi 1415 ni 36 ga ko'paytirgandek ko'paytirib olamiz. 6 ni 5 ga ko'paytirsak 30 uchidildi. 6 ni 1 ga ko'paytirsak 6 uchidildigi bilan 9. 6 ni 4 ga ko'paytirsak 24. 4 ni yozamiz 2sidildi. 6 ni 1 ga ko'paytirsak 6, 2 ni qo'shsak 8. Endi navbat 3 ga. 3 ni ko'paytirib chiqamiz. 3 ni 5 ga ko'paytirsak 15, 1 dildi. 3 ni 1 ga ko'paytirsak 3, dildigi bilan 4. 3 ni 4 ga ko'paytirsak 12, 1 dildi. 3 ni 1 ga ko'paytirsak 3, dildigi bilan 4. Endi bularni qo'shamiz. 0, 9 ga 5 ni qo'shsak 14, 1 dildi. 4 ga 4, 8 dildigi bilan 9. 8 ga 2, 10, dildigi bilan 4 ga 1 ni qo'shsak 5 bo'ldi. Endi ko'paytuvchilarimizdagi virguldan keyingi raqamlar sonini sanaymiz. Yuqorida birinchi ko'paytuvchimizda 3 ta ekan, ikkinchi ko'paytuvchimizda nechta? 1 ta. Shunda 5 butun, mana orqadan 3 ta, bu bilan 4 ta bo'ldi. 4 ta xonani ajratib virgul qo'yamiz. Demak, 1.1415 ni 3.6 ga ko'paytirsak natija 5.10940 ekan. 22 ni 5 ga ko'paytirsak 110. 2.2 ni 0.5 ga ko'paytirsak esa natija 1.1. E'tibor bering sonlarga. Bunda virgullari yo'q, bunda esa virgullari 2 ta, har bir ko'paytuvchida virguldan keyin bittadan raqam bor. Shuning uchun ikkita xona o'ng tomondan virgulni surdik. Natijada 1.1 hosil bo'ldi. Keyingi misolimizda 302 ni 13 ga ko'paytirdik. 3926 ekan. Endi esa 302 ga virgul qo'ydik. 3.2 hosil bo'ldi. 13 ga ham virgul qo'ydik. 1.3 qilib yozib oldik. Endi bunda ko'paytmani o'zgarishiga e'tibor bering. Virguldan keyingi xonalarni sanaymiz. Nechta xona bor virguldan keyin? 2 ta, bunda 1 ta, jami 3 ta bo'ldi. Demak, ko'paytmani orqa tomondan, ya'ni o'ng tomondan 3 ta xonani ajratib virgul qo'yamiz. Natijada 3.1926 hosil bo'ldi. 25 ko'paytiruv 14 barobar 350 ekanligi ma'lum bo'lsa, quyidagi javoblarda virgullarni joylang. Demak, 25 ni 14 ga ko'paytirsak 350, 2.5 ni 0.14 ga ko'paytirsak virgulni qayerga joylashimiz kerak? 350 ni qayeriga virgul qo'yamiz? Nechta raqam bor virguldan keyin? Birinchi ko'paytuvchida 1 ta, ikkinchi ko'paytuvchida 2 ta. Jami nechta bo'ldi? 3 ta. Demak, o'ng tomondan 3 ta ajratishimiz kerak. Virgul 3'dan oldinga qo'yildi, ya'ni 0.135 hosil bo'ldi. Orqadagi 0 esa kerak emas, tashlab yuborishimiz mumkin. Endi keyingisida 0.125 ni ko'paytirishimiz kerak 0.14 ga. Virguldan keyingi raqamlar sonini sanang va ko'paytmadan virgulni joylang. Xo'sh, bo'ldimi? Hisobladingizmi? Natija sizda ham shunday chiqdimi? 0.1035. Keyingisichi? 2 ta xona, 2 ta virguldan keyin 2 ta raqam bo'lgani uchun 2 ta raqam ajratdik. Javob 3.15.
Keyingi sonimiz 0,125 ko'paytirib 1,14. Virgullardan keyingi raqamlar soni birinchi ko'paytuvchida 2 ta, ikkinchisida 1 ta, jami 3 ta ekan. Natija nechiga teng bo'ladi? 0,135 ga. Onli kasrni 10 ga, 100 ga, 1000 ga va hokazo, ya'ni birdan keyin nullari mavjud bo'lgan sonlarga ko'paytirganda biz virgulni shu ko'paytuvchini nechta nol qatnashayotgan bo'lsa, shuncha xona 10 ga surib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Masalan, 7,186 ni 10 ga ko'paytiryapmiz. Nechta noli bor 10 da? 1 ta. Demak, bundan ham o'ng tomonga 1 ta sursak bo'ldi. Ya'ni 78,6 hosil bo'ladi. Keyingi sonimizga e'tibor bering. Nechiga ko'paytiryapmiz? 100 ga. 100 da nechta noli bor? 2 ta. Demak, biz 2 ta xona 10 ga surishimiz kerak. 45,124 ni 100 ga ko'paytirsak, 4524 hosil bo'ladi. Keyingisi 8,38 ni ko'paytiramiz 1000 ga. 1000 da nechta nol bor? 3 ta nol. Demak, biz 3 ta xona 10 ga surishimiz kerak bo'ladi. Bizda 2 ta xona. Keyin nimalar bor? Onli kasrda virguldan keyingi sonlardan keyin nollar mavjud. Demak, biz yetmasa 0 qo'shib yozishimiz mumkin bo'ladi. 8380 bo'ldi. Virgul 8 dan keyin edi. 3 xona surdik va 8380 ga erishdik. Keyingisida 20,7 ni ko'paytiramiz 10000 ga. 10000 da nechta nol bor? 4 ta. Demak, biz 4 xona 10 ga surishimiz kerak. Bizda bitta raqam turibdi. Bitta suramiz. Yana nechta yetmadi? 3 ta. 3 ta nol qo'yamiz. Shunda 207000 hosil bo'ldi. Keyingi misollarni esa mustaqil bajarishga harakat qiling. 0,100000 dan 152 ni ko'paytiramiz 1000 ga. Xo'sh, topdingizmi? 1,152 hosil bo'ldi. Keyingisi 0,1000 dan 92 ni ko'paytiramiz 10000 ga. Qani hisoblangchi? 920 ekan. 0,1 ga, 0,1 ga, 0,1000 ga va hokazo shu kabi sonlarga ko'paytirishdi. Endi virgulni shu ko'paytuvchimizda nechta nol bo'lsa, shuncha xona chapga surishimiz kerak bo'ladi. Misollarda ko'rib chiqamiz. 12,8 ni 0,1 ga ko'paytirishimiz kerak. Nechta nol qatnashyapti? Yoki boshqacha qilib aytsak, virguldan keyin nechta raqam bor? Bitti. Demak, biz bir xona virgulni endi chapga surishimiz kerak bo'ladi. Natijada 12,8 ni 0,1 ga ko'paytirsak, 1,128 hosil bo'ladi. Keyingisida nechta nol qatnashyapti? 2 ta. Demak, biz 2 xona chapga surishimiz kerak. 32,6 ni 0,1 ga ko'paytirsak, 0,1326 hosil bo'ldi. Virgul 2 dan keyin edi. 2 ta nol bo'lgani uchun 2 xona chapga surildi. Keyingisi 1,142 ni 0,1001 ga ko'paytiring. Qani mustaqil ravishda bajaringchi? Demak, 3 xona virgul surishimiz kerak chap tomonga. U 1 dan keyin edi. 1 2 3 mana virgul qo'yildi. Demak, virguldan oldin bitta raqam bor edi. Biz esa 3 ta xona surishimiz kerak. Shuning uchun biz 2 ta nolni qo'yib to'ldirdik. Keyingisiga ahamiyat bering. 820,7 ni ko'paytiramiz 0,10000 dan 1 ga. Qani hisoblangchi? Virgulni surib topishingiz mumkin. Demak, 0,100000 dan 8,207 ekan. 752 ni 0,1000 dan 1 ga ko'paytiring. Natijada 0,752 ni hosil qilasiz. Keyingisi 0,198 ni
0 butun mingda 1 ga ko'paytiring. Qani, javobingiz to'g'ri chiqibdimi? 0 butun 100 mingdan 98. Endi esa masalalarga o'tamiz. Konchilarning 1-brigadasi 2302 butun 13 tonna ko'mir qazib oldi. 2-brigada birinchisidan 1 butun 14 marta ko'p. 3-si esa 2-sidan 532 butun 16 tonna kam ko'mir qazib oldi. 3-chala brigada qancha ko'mir qazib olgan? Xo'sh, bu masalani qanday ishlaymiz? Demak, 1-brigadaniki ma'lum, 2-sini topib olishimiz kerak. U 1 butun 14 marta ko'p ekan. 3-si esa 2-sidan shuncha tonna, ya'ni 532.6 tonna kam ekan. 2-chala brigadani aniqlab, keyin qo'shamiz hammasini. Qisqa shart qilib yozib olamiz. Endi yechishni boshlaymiz. Yechish. Xo'sh, birinchi ish 1.14 marta ko'p bo'lgan 2-brigadani qazib olgan ko'mirlarni aniqlaymiz. Demak, 1-brigadaniki 2302.13 ni ko'paytiramiz 1.14 ga. 4 ni 3 ga ko'paytirsak 12 bir dilda, 4 ni 2 ga ko'paytirsak 8 dildagi bilan 9, 4 ni 0 ga ko'paytirsak 0, 4 ni 3 ga ko'paytirsak 12 bir dilda, 8 dildagi bilan 9. Endi 1 ni ko'paytirsak, o'zini yozib qo'ysak ham bo'ladi. Chunki 1 ga ko'paytirganda shu sonni o'zi hosil bo'ladi. Endi yig'indini topamiz. 2 12 bir dilda 3 2 12 bir dilda 3. Endi esa virgullarni sanab chiqishimiz kerak, ya'ni virguldan keyingi raqamlarni. Birinchi ko'paytuvchida bitta, ikkinchi ko'paytuvchida ham bitta, jami 2 ta ekan. Ko'paytmani oxiridan, ya'ni o'ng tomonidan 2 ta xona ajratamiz. 1 2. Endi 3-chi brigadani topishimiz kerak. 2-chi ishimiz demak, 2-brigadadan shuncha kam ekan. Ayiramiz. 3223.22'dan ayiramiz 532.10'dan 6'ni. Ayirish esingizde bo'lsa, virgulni tagiga virgulni tushirib yozishimiz kerak. Keyin esa nollar bilan to'ldirib olamiz. 2'dan 0 ni ayirsak 2, 12'dan 6 kelsa 6, bu yerda 2 qoldi. 2'dan 2 ni ayirsak 0, 12'dan 3 ketsa 9, bu yerda 1 qoldi. 11'dan 5 ketsa 6, unda esa 2. Endi virgulni tagiga virgulni tushiramiz. Endi 3-chi ishda bizda 2-brigadani, 3-brigadani demak, o'sha qiymatlari topildi. Endi uchalasini qo'shishimiz kerak. 1-brigadamizniki 2302.13, qo'shamiz 2-brigadaniki 3223.22, bunga ham qo'shamiz, bir to'la qo'shib ketamiz. Demak, 3-brigadaniki 2690.62 ekan. Xo'sh, 0 bilan to'ldirib oldik. 2 ga 2 ni qo'shsak 4, 3 ga 2 5, 6 ni qo'shsak 11, bir dilda. 2 ga 3 ni qo'shsak 5, 5 ga 0 5, dildagi bilan 6. Keyingisi 2 ga 9 11, bir dilda. 5 11, dildagi bilan 12, yana bir dilda. 5 7, dildagi bilan 8. Virgulni tagiga virgulni tushiramiz. Demak, jami yozib qo'ysak bo'ladi javobni. Jami 8216.14 tonna ekan. Mana masalani yechib oldik. Endi esa mustaqil bajarish uchun topshiriqlarni yozib olishingiz mumkin.
darsligingizni 230-betidagi 1249-chi, 1250-chi hamda 1252-chi masalalar. O'ylaymanki, bu topshiriqlarni bugungi o'rganganlaringizdan foydalanib, bemalol bajara olasiz. Eslatib o'taman, gigiyena qoidalariga rioya qiling. Qo'lingizni sovunlab yuvishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling. Vaqt behuda sarflanishni yoqtirmaydi. Henry Ford. O'quvchining to'g'ri tashkil etilgan kun tartibi uning hayotidagi muhim bir qismi hisoblanadi. Turli yoshdagi bolalar uchun to'g'ri tashkil qilingan kun tartibi o'quvchini intizomga chorlaydi. Kun tartibi o'quvchi uchun nega muhim? O'quvchining vaqtini to'g'ri tashkil etish tizimi bolada haddan tashqari charchashni oldini olib, kasalliklarga chalinish ehtimoli kamayadi. O'quvchining nafaqat maktabda o'tkazadigan vaqtini hisobga olish, balki dam olish va turli to'garaklarga borish uchun sharoit yaratish lozim. Kun tartibi tufayli bolalar doim o'zining yoqtirgan mashg'ulotlari bilan shug'ullanishga imkon yaratilib, ota-onalar esa o'z yumushlari bilan bemalol shug'ullanishlari mumkin bo'ladi. O'quvchining kun tartibi qanday bo'lishi kerak? Ertalabki badan tarbiya. Ertalabki badan tarbiyani uyg'ongandan so'ng toza havoda bajarish lozim. Yaxshi havo almashadigan xona ham to'g'ri keladi. Mashg'ulotlarning murakkabligi va miqdorini bolaning ulg'ayishiga qarab asta-sekin ko'paytirib borish lozim. Ertalabki yuvinish. Bolaga har doim jismoniy mashqlarni bajargandan so'ng yuvinish va tanani toza tutish lozimligini o'rgating. Nonushta. Nonushta to'q va issiq bo'lishi lozim. U bolaning kun davomidagi 25% quvvat manbayini ta'minlaydi. Bola shoshilmasdan, xotirjam va oila a'zolari atrofida ovqatlanish lozim. Ovqatlanish paytida gaplashish va televizor ko'rish tavsiya etilmaydi. Aks holda ovqat hazm bo'lishi qiyinlashadi. Tushlik. Tushlik bola ovqatlanishining asosiy qismini egallab, bola organizmi 40%gacha kaloriyani qabul qiladi. Tushlik paytida xotirjam muhit bo'lishi lozim. Ko'pchilik ota-onalar hozirgi bolalarga dam olish muhim emas deb hisoblashadi. Ammo bolaga maktabdan keyin 1 soat uxlab olish tavsiya etiladi. Uy vazifasi. Uy vazifasini kechki soat 16:00 dan 18:00 gacha bajarishi maqsadga muvofiq. Chunki ayni shu vaqtda organizm ish uchun ijobiy ishlaydi va samaradorlik koeffitsienti oshadi. Kechki dam olish vaqti. Uy vazifasini qilib bo'lgandan so'ng, bolaga toza havoda sayr qilish juda foydali. Piyoda sayr qilish bolani biroz chalg'itadi va u tunda yaxshiroq uxlaydi. Agar bola sayr qilish o'rniga uyda xotirjam o'yinlarni o'ynashni xohlasa, unga rad javobini bermang. Kechki ovqat. Kechki ovqat soat 19:00 dan kechiktirilmaslik tavsiya qilinadi. Kechki ovqat yengil bo'lishi lozim. Uyquga ketish vaqti. Uyquga ketishdan oldin farzandingizga kitob o'qib bering va unga yoqadigan mashg'ulotlar uchun yarim soat bo'sh vaqtingizni ajratish tavsiya etiladi. Bola kun tartibiga yengil moslashishi va yaxshi uxlash uchun uni bir xil vaqtda yotib turishga o'rgatish lozim. Qish bo'lishiga qaramay, yotishdan avval bolaning xonasidagi havo almashib turish tavsiya qilinadi. Bola kechgacha o'tirmaslikka ishonch hosil qiling. Aks holda uyquning yetarli bo'lmasligi charchoq va tananing psixologik funksiyalari buzilishiga olib keladi. Yotishdan oldin bolaga kitob o'qib bering yoki maktabda erishgan muvaffaqiyatini maqtang. Zero bola yaxshi kayfiyat bilan uyquga ketsin. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Ona tili darsimizni boshlaymiz. Marhamat, kitob daftarlaringizni olib, ekran qarshisiga yaqinroq, qulayroq o'rnashib oling. Bugun biz siz bilan eskirgan va yangi so'zlar mavzusidan bilimlarimizni mustahkamlab olamiz. Qadrli o'quvchilar, siz eskirgan va yangi so'zlar haqida ma'lumotga egasiz-a? Barakalla. Keling unda ushbu savolimga javob toping-chi. Qanday so'zlar eskirgan so'zlar deyiladi? Javobingiz tayyormi? Tekshirib oling. Tilimizning ma'lum davrida qo'llanilib, hozirgi kunda foydalanilmaydigan so'zlarga eskirgan so'zlar deyiladi. Eskirgan so'zlarga misollar keltira olasizmi? Barakalla, eskirgan so'zlarga xon, ellik boshi, ming boshi va boshqa so'zlarni misol qilib keltirishimiz mumkin.
eskirgan so'zlarimiz qanday turlarga bo'linar edi? Barakalla, eskirgan so'zlarimiz tarixiy va arxaik so'zlar guruhlariga bo'linar edi. Tarixiy so'zlarni biz arxaik so'zlardan farqlashimiz lozim. Tarixiy so'zlar bugungi kunda so'z ham, tushuncha ham iste'moldan chiqib ketgan so'zlar hisoblanadi. Arxaik so'zlar esa bugungi kunda so'z eskirgan, lekin u anglatgan tushuncha saqlanib qolgan so'zlar hisoblanadi. Arxaik so'zlar bugungi kunda boshqacha nom bilan ataladi. Keling, biz tarixiy va arxaik so'zlarga misollar topamiz. Tarixiy so'zlarga yuzboshi, amin, xon so'zlari misol bo'la oladi. Chunki bu so'zlar bugungi kunda kundalik hayotimizda ishlatilmaydi va ular anglatgan tushunchalar ham bugun yo'q. Arxaik so'zlar. Arxaik so'zlarga tilmoch, jo'grafiya, ulus so'zlari kiradi. Siz bu so'zlarning bugungi kundagi nomlanishini bilasiz-a? Barakalla. Tilmoch bu tarjimon ma'nosini ifodalaydi. Jo'grafiya geografiya fani. Ulus esa xalq. Demak, tilmoch, jo'grafiya, ulus arxaik so'zlar hisoblanar ekan. Endi quyidagi eskirgan so'zlarga ham e'tibor qarating. Sohibqiron, yuzboshi. Xo'sh, ularning izohli lug'atda qanday ma'no ifodalashini bilasizmi? Men sizlarni ular bilan tanishtirib o'taman. Demak, sohibqiron so'zi Sharq mamlakatlaridagi qudratli hukmdor Jahongir unvoni. Biz sohibqiron so'zini qaysi buyuk sarkardaga nisbatan ishlatamiz? Barakalla, sohibqiron Amur Temur deb ishlatamiz. Keyingisi yuzboshi so'zi. Yuzboshi so'zi izohli lug'atga ko'ra quyidagi ma'noni ifodalar ekan. Ya'ni xonlik davrlarida 100 ta otliq askarga qo'mondonlik qilgan harbiy boshliq. Qadrli o'quvchilar, so'zlarimizning ma'nosini bilib oldingizmi? Barakalla. Qadrli o'quvchilar, endi quyidagi eskirgan so'zlarga e'tiboringizni qarating. Biz so'ngra ularning qaysi tur ekanligini aniqlaymiz. Tarixiymi yoki arxaik? Demak, tilmoch so'zi va falakiyot so'zini izohli lug'atda qanday izohlanganligiga e'tiboringizni qarating. Tilmoch bir tildagi gap yoki nutqni boshqa tilga og'zaki tarjima qilib beruvchi tarjimon ma'nosini ifodalaydi. Demak, biz bugungi kunda tarjimon so'zini ishlatamiz. Demak, ushbu tilmoch degan eskirgan so'zimiz bu arxaik so'z hisoblanar ekan. Falakiyot. Astronomiya va tabiiy geografiyadan umumiy ma'lumot beruvchi o'rta asrlarda rivoj topgan fan hisoblanadi. Demak, falakiyot so'zi bugun astronomiya deb ishlatiladi. Demak, falakiyot so'zi ham arxaik so'z ekan. Qadrli o'quvchilar, endi darsligingizdagi 595-chi mashqqa e'tiboringizni qarating. Unda berilgan tarixiy so'zlarni toping. Ular o'tmishda nimalarni anglatganligini tushuntiring. Demak, gaplarni o'qiymiz. Mingboshi tomdagi karnaychilarga bas ishorasini qildi. Ushbu so'zimizdagi tarixiy so'z qaysi so'z? Demak, bu mingboshi so'zi. Keyingi gapga e'tibor beramiz. Ellikboshi beto'xtov aminga xabar qilmoqchi bo'lib chiqib ketdi. Bu yerda ellikboshi va amin so'zlari. Keling, endi ularning izohi bilan tanishib olamiz. Mingboshi daha yoki qo'shin oqsoqoli, qo'shin boshlig'i ma'nolarini ifodalaydi. Shu bilan birga bu lavozim Qo'qon xonligida
xondan keyingi o'rinda turuvchi lavozim hisoblangan. Keyingi so'zimiz 50 boshi. 40-50 otliq askar boshlig'i. Bu O'rta Osiyo xonliklaridagi kichik amaldorlardan biri. Keyingi so'zimiz amin so'zi. Bu soliq va boshqa tushumlarni yig'uvchi va aholi ustidan nazorat olib boruvchi shaxsga nisbatan ishlatilgan so'z. Aziz o'quvchilar, siz ushbu so'zlarni tarixiy asarlarda yoki tarix darslaringizda misollar orqali izohlab o'tgansiz. Endi yangi so'zlar haqida ma'lumotlarimizni bir esga olaylik. Xo'sh, yangi so'zlar deb nimaga aytilar edi? Demak, yangi so'zlar hozirgi kunda yangilik belgisini saqlab turgan so'zlardir. Bizning tilimizga fan, texnika, sanoat, iqtisodiyotning rivojlanishi bilan yangi so'zlar kirib kelgan. Keling, yangi so'zlarga izoh berib o'tamiz. Marker, menejer, ofis, marketing so'zlari. Albatta siz boshqa so'zlarni ham bilasiz. Keling, ushbu so'zlarimiz izohli lug'atda qanday izohlanganligiga bir e'tibor qarataylikchi. Marker so'zi fransuzcha so'z bo'lib, bo'yamoq, belgi qo'ymoq ma'nosini bildiradi. Albatta biz markerlardan bo'yash, yozish, belgilash uchun foydalanamiz. Keyingi so'z marketing. Iqtisodiyotning mahsulot ishlab chiqarish va uni sotish muammolari bilan shug'ullanuvchi sohasi hisoblanadi. Bugungi kunda faol ishlatilayotgan yangi so'zlardan biri hisoblanadi. Menejer so'zi. Sizga bu so'z ham tanish bo'lsa kerak. Korxona va kompaniya egalari bo'lmagan, maxsus tayyorgarlik ko'rgan malakali yollanma boshqaruvchi. Demak, bir so'z bilan aytganda, bu korxona va firmalarning boshqaruvchisi degan ma'noni ifodalar ekan. Ofis. Bu idora, korxona, firma egallagan ish joyi ma'nosini bildiradi. Qadrli o'quvchilar, siz yangi so'zlarga bir qancha misollar topgan bo'lsangiz kerak. Masalan, kompyuter bilan bog'liq bo'lgan yangi so'zlar haqida oldingi darslarimizda ham ma'lumotga ega bo'lganmiz. Endi ushbu gaplarni o'qiymiz va ularning ichidagi yangi so'zlarni ajratib olamiz. Bosh menejer korxona xodimlariga o'z tavsiyalarini berdi. Bu gapimizda menejer so'zi yangi so'z hisoblanadi. Firma xususiy tadbirkorlik, fermerlik bilan shug'ullanib kelayotgan jismoniy shaxslarga bankdan kredit olish uchun hujjatlarni tayyorlab beradi, biznes reja tuzishda ko'maklashadi. Bu gapimizda bir qancha yangi so'zlar berilgan. Firma, tadbirkorlik, fermerlik, bank, kredit va biznes reja so'zlari. Qadrli o'quvchilar, berilgan so'zlarni biz yangi so'zlar va eskirgan so'zlar guruhlariga ajratib olishimiz kerak. Qozi so'zi qanday so'z aziz o'quvchilar? Barakalla, bu eskirgan so'z. Menejer so'zi qanday so'z ekan? Bu yangi so'z. Mirob so'zi eskirgan so'z. Kredit yangi so'z. Amin so'zi boya bilib oldik, eskirgan so'z ekan va briefing so'zi yangi so'zlar ekan. Endi quyidagi savolimga javob toping aziz o'quvchilar. So'roq ostida so'zlar yoki narsa buyum yashiringan. Siz so'roqqa javob toping.
İngilizce söz bo'lib, hisoblagich ma'nosini anglatadi. Murakkab qurilmaga ega elektron hisoblash mashinasi. Bu nima aziz o'quvchilar? Bu kompyuter. Demak, kompyuter sözü yangi söz hisoblanadi. Keyingi savolim. Latincha söz bo'lib, ogohlantiruvchi, xabar beruvchi ma'nolarini bildiradi. Kompyuterdagi matn, grafik va boshqa axborotlarni ekranda yoritib berishga xizmat qiladigan qurilma. U qanday nomlanadi? Barakalla, u monitor deb nomlanadi. Demak, monitor sözü ham yangi söz hisoblanadi. Keyingi savolimiz. İngilizce söz bo'lib, dünya bo'ylab yagona tarmoqqa birlashtirilgan minglab kompyuter tarmoqlarining majmuasi. Xo'sh, yashiringan söz nima? Barakalla, siz buni yaxshi bilasiz. Bu internet sözü. Demak, kompyuter, monitor, internet kabi sözlarimiz yangi sözler hisoblanadi. Bundan tashqari biz bir qancha yangi sözlerga misollar aytishimiz mumkin. Masalan, disk yoki bo'lmasa fayl sözleri, sayt sözleri ham yangi sözler hisoblanadi. Qadrli o'quvchilar, bugungi mavzuyimiz tushunarli bo'lgan bo'lsa, men sizga topshiriq beraman. 596 mashqni bajaring. Ya'ni o'qiyotgan badiiy kitobingizdan eskirgan so'zlarga misollar topib, ularning ma'nosini tushuntirib bering. Qadrli o'quvchilar, men sizga o'qish uchun O'tkir Hoshimovning Dunyoning ishlari, G'ofir O'g'lomning Shumbola va Xudoyberdi To'xtaboyevning Sariq devni minib asarlarini tavsiya qilaman. Qadrli o'quvchilar, shu bilan birga har doim tozalikka alohida e'tibor bering. Qo'llaringizni tez-tez oqar suvda sovunlab yuvib turishni ham unutmang. Shuning bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Xayr, salomat bo'ling. O'qilishi shart bo'lgan 100 kitob turkumidan O'zbekiston xalq shoiri Zulfiyaning Xotiram siniqlari dostoni tavsiya etiladi. Shoir bu dostonini umrining oxirgi yillarida yaratgan. Unda Zulfiyaning ko'ngil kechinmalari, boshidan kechirganlari, 37-yillarning dahshatli qatag'onlardan ko'rgan jabru zulmlari tasvirlab berilgan. Xotiram siniqlari dostoni o'zbek ayoli qalbini ifoda etgan. Vafo va sadoqat, iymon va ezgulik, sabr va matonat madhiyasiga aylangan dostondir. Zulfiya bu dostonida butun umrlik xulosalarini, kechinmalarini, tuyg'ularini jamlagan. Shuning uchun ham bu dostonni shoira Zulfiyaning umr kitobi desa mubolag'a bo'lmaydi. Good day, my dear pupils. How are you? Are you feeling okay? Are you ready to start today's lesson? Have you taken your books and notebooks? If so, we can start. Qadrli o'quvchilar, agar bugungi darsimizga tayyor bo'lsangiz, unda darsimizni boshlasak. Open your books to page 82. Today's our lesson is Lesson 5,
May Day holiday. So, at the beginning of the lesson, let's check your work which was given in the previous lesson. Demek sizge o'tgan dersimizde berilgen topshiriqni tekshirib olsak. You should have read about Fluffy and answered the questions. Siz Fluffy haqida o'qib, ya'ni qutb ayig'ining bolasi haqida o'qib, u haqda berilgan savollarga javob yozishingiz kerak edi. O'ylaymanki, buni yaxshi uddaladingiz. Okay. The first, how does Fluffy feel? Why? Fluffy o'zini qanday his qilyapti? Va nima uchun? And the second question, is it a true story? Bu haqiqiy hikoyami? Ya'ni bu hikoya haqiqatmi? Okay, let's answer the questions. Fluffy feels sad because it's cold and snowy. Fluffy o'zini xafa his qilyapti chunki sovuq va qorli bo'layapti ob-havo. Okay, next question, is it a true story? No, it is not a true story. Demek bu hikoyamiz hazil tariqasida berilgan hikoya. That's why it's not true. Because polar bears live in Antarctica. Yeah? Great. So, dear pupils, today we have several new words. Let's learn them by heart. Keling ularni ko'chirib hamda yodlab olamiz, aziz o'quvchilar. Are you ready? Dress. Dress. Ko'ylak. Pik. Pik. Termoq. King. King. Qirol. Queen. Queen. Qirolicha. Ribbon. Ribbon. Lenta yoki tasma. Maypole. Maypole. May bayrami ustuni. So, today we are going to talk about May Day holiday. Dear pupils, look at exercise 2. Look and answer. Looking at this picture, you should answer the questions. Qadrli o'quvchilar, quyida berilgan rasmga qaragan holatda berilgan savollarga javob berishingiz kerak. Who do you see in the picture? Rasmni kimlarni ko'rayapsiz? We can see boys and girls, yes? Next question. What color are the girls' dresses? Qizlarning ko'ylaklari qanday rangda? They are white. Ular oq rangda. What are the girls doing? They are dancing round a maypole. What season is it? Look at the picture carefully. And the sky too. Demak, berilgan rasmga qaraymiz, tabiatni hamda osmonni qaragan holatda qaysi fasl ekanligini aniqlaymiz. It is spring. Okay. What country is it? Bu qaysi davlat, aziz o'quvchilar? Yes, you may know afterwards. Keling, buni keyinroq bilib olamiz. Exercise 3A. Read and choose a title. Qadrli o'quvchilar, berilgan matnni tinglaymiz hamda uni o'qigan holatda unga mos keladigan bir sarlavha tanlashimiz kerak bo'ladi. My favorite season, May Day in England or dancing. Let's choose one of the titles to the text. Keling, matnga 3 ta sarlavhadan bir eng mosini tanlaymiz. Let's listen and read. Keling, tinglab o'qib olamiz. May Day is a holiday in England. On May Day, young people take flowers to their homes. They sing spring songs and choose a May King and May Queen. The May King and the May Queen have beautiful spring flowers on their hats. Children dance around a maypole with colored ribbons. The ribbons make a bright picture on the maypole, but not a lot of people do it. Okay. May kuni bu Angliyadagi bayram hisoblanadi. Bu kunda yoshlar
ko'p gullarni uylarga olib borishadi. Ular bahor qo'shiqlarini kuylashadi va may qiroli va qirolichasini tanlashadi o'zlari uchun. May qiroli va may qirolichasi boshlarida chiroyli bahor gullaridan gulchambarlari bo'ladi. Bolalar may ustuni atrofida raqs tushadi. Ular rang-barang tasmalar bilan birga. Tasmalar may ustuniga yorqin ranglar bag'ishlaydi. Lekin hozirgi kunda ko'p odamlar bu bayramni nishonlashmaydi. Okay? Did you choose dear pupils? Yes, you are right. May Day in England. Demek bu bayram Angliyada nishonlanar ekan. Exercise 3B. Look at these pictures carefully. Qadrli o'quvchilar, berilgan rasmlarga diqqat bilan nazar tashlang. And you should match the sentences in 3A and the pictures. Va bu rasmlarni quyida berilgan gaplar bilan moslashingiz kerak bo'ladi. If you are ready, we can check. Keling endi tekshirib olamiz javoblarimizni. On May Day, young people take flowers to their homes. Picture B. Next, the ribbons make a bright picture on the maypole. Picture A. Next, the May King and May Queen have beautiful spring flowers on their heads. Picture C. Great, dear pupils. Let's move on next activity. This is one of the most interesting activities. I hope you like this activity. In this activity, you should make pairs of words. Bu mashqda qadrli o'quvchilar, bir-biriga zid ma'noli so'zlarni topishingiz kerak. Let's do with you. Keling, siz bilan buni bajaramiz. Gray, bright. Young, old. King, queen. Not a lot of, a lot of. If you have done, let's continue. Agar bajarib bo'lgan bo'lsangiz, keyingi mashqqa o'tamiz. Exercise 4. Put the words in order. Dear pupils, you should make sentences with these words. Qadrli o'quvchilar, bu yerda har bir qatorda berilgan so'zlarni to'g'ri joylagan holatda gaplar hosil qilishingiz kerak bo'ladi. So, to do this exercise, I'll give you some time. Bu mashqni bajarishingiz uchun sizga biroz vaqt beramiz. I hope you have done. Let's check. Keling endi tekshirib olsak javoblarimizni aziz o'quvchilar. May Day is a holiday in England. They sing spring songs. Children dance round a maypole. The ribbons make a bright picture. Not a lot of people do it now. Okay, thank you, dear pupils. Last activity, activity 5. Say true or false. Berilgan gaplarni mazmuniga ko'ra biz to'g'ri yoki noto'g'ri ekanligini aniqlashimiz kerak aziz o'quvchilar. If the sentence is true, you should put T. If the sentence is false, you should put F. Agar gaplarimiz to'g'ri bo'lsa, T belgisini qo'yamiz. Agar gaplarimiz noto'g'ri bo'lsa, F. Demek noto'g'ri belgisini qo'yamiz. Okay? British people cook sumalak on the 21st of March. Britaniyalik odamlar 21 mart kuni sumalak pishirishadi. Is it right? No, it's wrong. Uzbek people cook sumalak on the 21st of March.
Next, people take a maypole to their homes. Odamlar may bayramı ustunini uylariga olib ketishadi. Is it right? No, it's wrong. It's false. People take a lot of flowers to their homes. Demek gullarni olib ketishadi. Next, May Day is a holiday in India. No, it's false too. May Day is a holiday in England. Demek bu Angliyani bayram edi. Next, on May Day, people have a lot of flowers. The sentence is true. Next, at Nowruz, children dance round the maypole with ribbons. Is it right? Doğru mu bu gapimiz? No, it's false. On May Day, children dance round the maypole with ribbons. Demek, May kuni bayramida bu işlerini amalga oshirishar edi, aziz o'quvchilar. So, it's time to learn grammar. Keling aziz o'quvchilar, siz bilan grammatik ma'lumotlarga o'tsak. Bugun siz bilan o'rganadigan bir grammatik ma'lumotimiz bor. Possessive nouns, otlarning egalik shaklini hosil qilish. In order to make possessive nouns, we use apostrophe s or apostrophe after s. Demek, biz otlarning egalik shaklini, ya'ni ularga ning qo'shimchasini qo'yish uchun quyidagi qo'shimchalardan foydalanar ekanmiz, aziz o'quvchilar. First, let's look at singular nouns. Keling, dastlab birlikdagi otlarda ko'rib chiqsak. The girl, qiz, qizaloq. The girls, qizning, qizaloqning. Tom, Tom's, Tomning. My sister, mening singlim. My sisters, mening singlimning. A lady, a ladies. Tom's, Tom's. Shu o'rinda aziz o'quvchilar, bir narsani ta'kidlab o'tmoqchi edim. Agar atoqli nom, ism oxirida s harfi bilan tugasa, biz u holatda egalik shakliga o'tkazayotganimizda biz xohlasak s dan foydalanamiz, xohlasak ishlatmasak ham bo'laveradi. Chunki bizga apostrofni o'zi yetarli bo'ladi aziz o'quvchilar. Let's look at plural nouns and their possessive forms. Endi ko'plikdagi otlarning egalik shakllarini ko'rib chiqsak. The girls, qizlar. The girls, qizlarning. Ko'rib turibsiz qadrli o'quvchilar, bizda ko'plik shakl biz asosan ko'plik shaklni biz otning oxiriga s qo'shimchasini qo'yish yoki es qo'shimchasini qo'yish orqali hosil qilamiz va bu orqali yasalgan ko'plikdagi otlarning egalik shaklini hosil qilishimiz uchun biz shunchaki apostrofni o'zini qo'ysak yetarli. Next, the pupils. The pupils. My sisters. My sisters. The man. The men's. Qadrli o'quvchilar, bizlarda otlarning ko'plik shaklini hosil qilayotganimizda ba'zan biz otlarning oxiriga s qo'shimchasini qo'shmaymiz. Ularning shakli ba'zan o'zgaradiganlari bor yoki o'zgarmay qoladiganlari bor. Demak, shu otlarning ko'p egalik shaklini hosil qilishimiz uchun biz apostrof s dan foydalanamiz. The men, erkaklar. The men's, erkaklarning. The children, bolalar. The children's, bolalarning. I hope you understand today's our grammar reference. Demek bugungi grammatik ma'lumotni tushundingiz deb o'ylayman, aziz o'quvchilar. So, it's time to give you tasks for self-study. Aziz o'quvchilar, mustaqil bajarish uchun vazifalarni bilib oling. Open your books to page 122. Kitobingizni 122 betini ochib oling. Look at lesson 5. 5-chi darsga diqqatingizni qarating. You are given two exercises. Sizga ikkita mashq berilgan. In exercise number 1, you should find 10 words. Demak, siz quyidagi berilgan chain worddan harflarini birlashtirgan holatda 10 ta so'z topishingiz kerak. In exercise 2, you should make a poster. Celebrations in England and Uzbekistan. Draw and write. Demak, ikkinchi mashqimizda Angliya va O'zbekiston bayramlari nomli plakat tayyorlang, chizing va u haqida yozing deyilyapti. I hope you understand the tasks for self-study.
So, dear pupils, today's our lesson is over. Don't forget to wash your hands. See you next lesson. Bye. Assalomu alaykum, hurmatli ota-onalar hamda aziz o'quvchilar. Sizlar bilan g'oyibona bo'lsa-da, ekran orqali yana bir bor ko'rishib turganimizdan g'oyat mamnunmiz. Keling aziz o'quvchilar, ana endi darsimizni boshlab olamiz. Bugun biz sizlar bilan botanika darsida madaniy o'simliklarning vegetativ ko'payishi mavzusini ko'rib chiqamiz. Har doimkidek, yangi mavzuni boshlashdan oldin o'tilgan mavzuni bir bora takrorlab olamiz. Esingizda bo'lsa, o'tgan darsda biz sizlar bilan yovvoyi o'simliklarning vegetativ ko'payishi mavzusini ko'rib o'tgan edik. Ana shu mavzuga oid topshiriqni bajarib olamiz. Demak, sizning vazifangiz ko'payish usullari ko'rsatilgan ana shu o'simliklarni bizga belgilab berasiz. Demak, daftarimizni olib yozishni boshlaymiz. Demak, birinchi, piyoz boshidan ko'payadigan o'simliklar. Ikkinchi, ildiz poyasidan ko'payadigan o'simliklar. Uchinchi, ildiz bachkisidan ko'payadigan o'simliklar. Har bir ko'payish usuliga 3tadan o'simlik yozib berasiz. Daftaringizga ko'payish usullariga o'simliklarni yozib ulgurdingizmi? Ana endi javobingizni tekshirib ko'ramiz. Demak, piyoz boshidan ko'payadigan o'simliklarimizga lola, gladiolus, nargis kabilarni misol qilib keltirishimiz mumkin. Ildiz poyasidan ko'payadigan o'simliklarga esa ajriq, g'umay, bug'doyiq kabi o'simliklarni misol qilib olishimiz mumkin. Ildiz bachkisidan ko'payadigan o'simliklarga esa qoraqat, shirinmiya, yantoq kabi o'simliklarni misol qilib keltirishimiz mumkin. Siz yozgan javoblarda xuddi shu ko'payish usuliga kiradigan boshqa o'simlik bo'lib, u shu usulda ko'paysa ham to'g'ri deb hisoblaymiz. Ana endi yuqorida aytib o'tganimizdek, yangi mavzuni boshlaymiz. Ya'ni madaniy o'simliklarning vegetativ ko'payishi. O'simliklarning vegetativ yo'l bilan ko'paytirishni odamlar juda qadim zamondan bilishgan va hozirgacha bu usuldan foydalanib kelishadi. Dehqonlar va bog'bonlar esa bunday ko'paytirish usuliga juda ham katta e'tibor berishadi. Chunki juda ko'p madaniy o'simliklar tugunagi, novdasi hamda barglar orqali ko'paytiriladi.
Yana tabiatda shunday o'simliklarimiz borki, ular qalamchalar orqali ko'paytiriladi. Qalamchalar orqali ko'paytiriladigan o'simliklarimizda misol tariqasida anjir, anor, tok, qoraqat, malina, atirgul, jida, terak hamda issiqxonalarda o'stiriladigan aksariyat madaniy o'simliklarimizni misol qilib keltirishimiz mumkin. Qalamchalar orqali ko'payadigan o'simliklarga biz tok misolida ko'rib chiqamiz. Tok qalamchalari tok kesish vaqtida kuz faslida 45-50 santimetr uzunlikda bo'ladigan qalamchalar shaklida kesib olinadi. Bu qalamchalarni bog' qilib, nam chuqur joyga ko'mib qo'yiladi. Bahor kelishi bilan har bir qalamcha bog'dan ajratib olinib, dalalarga orasida masofa tashlab ekib chiqiladi. Ana endi ko'payish usullaridan yana biri payvandlash haqida gaplashib olamiz. Payvandlash deganda bir o'simlikning ma'lum bir qismini ikkinchi bir o'simlikka turli usullar bilan o'rnatish tushuniladi. Payvandlashning juda ko'p usullari bor. Masalan, kurtak payvand, iskana payvand hamda naycha payvand turlari bilan tanishib chiqamiz. Demak, birinchi bo'lib iskana payvandni o'rganib chiqamiz. Iskana payvand asosan erta bahorda daraxtlarda shira harakat boshlanmasdan oldin amalga oshiriladi. Shira harakati fevral oyining oxiri hamda aprel oyigacha to'g'ri keladi. Bu vaqtda payvand uchun maqsadga muvofiq navdan u payvand ust ham deb ataladi. Yillik novdalari yuqorida aytib o'tganimizdek, shira harakati boshlanmasdan oldin kesib olib, maxsus salqin joylarda saqlanadi. Payvand qilish muddati kelishi bilan qalamchalar kattaroq yoshdagi daraxtlarning shoxlariga yoki tanasiga o'rnatiladi. Bunda yoshroq tublar tanlab olinadi. Payvand uchun olingan novdalarda 2-3 tadan kurtak qoldirilib kesiladi va pastki qismi esa ponaga o'xshab kesib olinadi. Payvand tag esa tekis aralanib, pona orqali 2 yoki 4ga ajratib olinadi. Tayyor bo'lgan qalamchalarni payvand tagdagi yoriqlarga pustlog'iga tegadigan qilib mahkam o'rnatib olinadi. Shundan so'ng ponalar olib tashlanadi va qalamcha o'rnatilgan joyga maxsus mumsimon modda suriladi yoki mustahkam chiptalar bilan mahkam bog'lab qo'yiladi. Ana endi ko'payishning yana bir turi payvandlardan eng ko'p tarqalgani bu kurtak payvand to'g'risida ko'rib chiqamiz. Payvandlash uchun kesib olinadigan kurtakli qalamcha payvand ust deb ataladi. Payvand qilish uchun o'stirilgan urug' ko'chati esa payvand tag deb ataladi. Payvandlash uchun kurtaklari tinim davrida bo'lgan, quyoshda toblangan 1 yillik novdalar kesib olinadi. Payvandlash uchun dastlab payvanddag postlog'i T harfi shaklida kesib olinadi. Kesilgan joyning postlog'i esa asta-sekin kerib, ochib qo'yiladi. Ulanadigan kurtagimizning postlog'i va yog'ochligi bilan birga kesib olinadi va payvand tagdagi ochilgan postloq orasiga joylanadi. So'ngra esa yuqoridan pastga qarab chipta bilan o'rab bog'lab qo'yiladi. Vegetativ yo'l bilan ko'payadigan o'simliklarimizdan yana biri bu qulupnay o'simligidir. U asosan poyasidan ko'payadi. Bitta asosiy tubdagi poyalarning sudralib o'sishi hisobiga
bir necha tub poyalar hosil bo'ladi. Asosiy tubdan o'sib chiqqan sudraluvchi yosh poyasi jingalak deb ataladi. Yoz oylarida mana shu qulupnayning jingalaklaridagi kurtaklaridan kichkina bargli va ildizli yangi o'simlik tubi hosil bo'ladi. Yozning avgust oyida yoki kelgusi yilning bahorida mana shu hosil bo'lgan yangi o'simlik tubi boshqa joyga ko'chib o'tkaziladi. Bundan tashqari jingalaklari orqali ko'payadigan o'simliklarimizga gultuvaklarda o'sadigan o'simliklar hamda ochiq yerlarda o'sadigan o'simliklarni ko'pchiligini misol qilib keltirishimiz mumkin bo'ladi. Ko'payish usullaridan yana biri bu o'simliklarning tugunagi, piyoz boshisi kesib, bo'laklarga bo'lib ekiladi. Ba'zi madaniy o'simliklarimiz parxish yo'li bilan ko'payadi. Parxish yo'li bilan ko'payadigan o'simliklarimizga misol qilib, tok, atirgul, qoraqat kabi o'simliklarimizni keltirib o'tishimiz mumkin. Bunda o'simliklar novdasining ma'lum bir qismi asosiy poyadan ajratilmagan holda tuproqqa ko'mib qo'yiladi. Ko'milgan novda ildiz hosil qilgandan keyin asosiy poyadan ajratib, ko'chirib o'tkaziladi. Shunday qilib madaniy o'simliklarning ko'payishi uchun biz tez va yuqori hosil olishimiz, yaxshi sifatli navlarni saqlab qolish uchun ham mana shu vegetativ usulda ko'paytirish maqsadga muvofiq bo'ladi. Madaniy o'simliklarimiz vegetativ yo'l bilan ko'payganda tabiatda ular o'z turlarini saqlab qolish bilan birga, demak, yangi navlarni yaratishda, tez va yuqori hosil olishda ham bizga foyda keltirar ekan. Ana endi aziz o'quvchilar, mavzuni mustahkamlash maqsadida topshiriqlarni bajarib olamiz. Ekranga yaqinroq keling. Demak, birinchi topshirig'imiz quyidagicha. Ekranda ikkita chizma ko'rsatilgan. Chizmalardagi o'simliklar parxish usulda ko'payishi aytib o'tilgan. Siz yaxshilab o'ylab ko'ringchi, qaysi chizma noto'g'ri? Yuqorida olgan ma'lumotlarimiz asosida siz bilimingizni sinab ko'ring. Demak, birinchi chizmada tok, atirgul, qoraqat parxish usulda ko'payishi ko'rsatib o'tilgan. Ikkinchi chizmada esa terak, atirgul, qoraqat o'simliklarini parxish usulda ko'payishi ko'rsatilgan. Demak, chizmalardagi farq bitta terak o'simligi bilan farq qilib turibdi. Shundan bilishimiz mumkinki, bizda ikkinchi chizmamiz noto'g'ri. Haqiqatan ham terak o'simligi parxish usulda ko'paytirilmaydi. Ana endi ikkinchi topshiriqqa o'tamiz. Ikkinchi topshirig'imiz jadvalning chap tomonida vegetativ ko'payish usullaridan qalamchalari hamda parxish usulida ko'payish turi ko'rsatilgan. Sizning vazifangiz qalamchalar hamda parxish usulida ko'payadigan o'simliklarning nomini yozib berishingiz kerak bo'ladi. Daftaringizga vazifani belgilab bo'lgan bo'lsangiz, ana endi javobimizni tekshirib olamiz. Demak, vegetativ ko'payish usullaridan biri bo'lgan qalamchalari orqali anjir, anor, tok, terak, qoraqat, malina, jida hamda atirgul o'simliklarimiz ko'paytirilar ekan. Parxish usuli bilan esa tok, atirgul, qoraqat o'simliklari misol bo'la olar ekan. Aziz o'quvchilar, demak, madaniy o'simliklarning vegetativ ko'payish usullari bilan bir qancha ma'lumotlarni bilib oldingiz.
Siz o'zingiz uchun yana qo'shimcha adabiyotlar hamda internet saytlari orqali ularni bajarib, daftaringizga rasmlarni chizib, belgilab qo'yishingiz mumkin bo'ladi. Bundan tashqari, har doimgidek sizga uyga mustaqil bajarish uchun topshiriqlarni berib o'tamiz. Bu topshiriqlarni daftaringizga yozib olasiz. Mavzuni qunt bilan o'qib chiqing. Mavzu yakunida berilgan, ya'ni darsligingizdagi 93-betdagi savollarga javob bering. Mavzudagi rasmlarni, ya'ni darsligingizdagi 90-91, 92-betlarda mavzuga oid ko'rsatilgan rasmlarni daftaringizga chizib, izohlab qo'ying. Demak, aziz o'quvchilar, bugungi mavzuga oid ma'lumotlarimiz hamda topshiriqlarimiz ana shulardan iborat edi. Shu bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling.